Sherzod Azizjonakani hayoti to'g'risida gapirib bersangiz, u kishi qayerda turgan, qanday ishlarni amalga oshirgan? Dadam Azimjon Askarov 1951 yili Bozor qo'rg'onda tug'ilgan. Benkov rassomchilik bilimgohini tugatgan 70-chi yillar atrofida. O'sha yerda onam bilan tanishgan, turmush qurishgan. Qirg'izistonda shu 90-chi yillar, 95-chi yillardan keyin ko'p kitob o'qigan, bilimli bo'lgani uchun qo'shnilar, boshqalar o'quv maslahatlar so'rash boshlashgan. Va sekin astalik bilan inson huquqlar faoli bo'lgan. Azimjon akani qamalishidan avval Qirg'iziston hukumati bilan bir adovati yoki qandaydir bir kelishmovchiligi bo'lganmi? Shu 95 yildan keyin, shu 2000 yillar atrofida huquq faoli bo'lib ishlaganda Bozor qo'rg'on viloyatida ko'plab nohaq qamalib qamoqda o'lganlar, kerak bo'lsa masalan bukrini egri to'g'irlaydi degan maqolasi chiqqan, butun dunyo o'qigan bu maqolani. Hattoki so'roq uchun olib kirib ketib, shu 48 soat ushlab turish uchun olib kirib ketib, 9 oylab ushlab bir ayolni o'sha qamoqda sotib, jinsini homilador bo'lib, tarzi kelganda uni tug'ruqxonaga olib borish o'rniga qo'liga narushnik taqib, o'sha joyda tug'ib farzandi nobud bo'lgan. Ko'plab tergov paytida o'zbek millatiga mansub insonlarni Bozor qo'rg'on rudasida ko'p halok bo'lganlarni yoratgan va shundan keyin prokuratura, militsiya xodimlari dadamga qarshi bir qulay vaziyatda qidirishgan har doim. 2010 yil ular uchun judayam qulay vaziyat bo'ldi. Azimjon akani ko'pchilik qarindoshlari O'zbekistonda vodiyda ekanligi aytiladi va sizlar ham farzandlari ham Toshkentda hozirda yashab, o'sha yerda ishlaysizlar. Azimjon akani O'zbekiston bilan bog'liqligi bormidi? Ya'ni Azimjon akani O'zbekiston bilan rishtalari haqida gapirib bersangiz va sizlar farzandlari O'zbekistonga qachon ketgansizlar? Dadamni xolalari, tog'alari, ona yurti o'sha Farg'ona vodiysi avval degan joydan. Onam shu Toshkent viloyatidan bo'lgan, shu o'qishda tanishib qolishgan. Biz endi akalarim shu 90 yildan keyin Toshkentga o'qishga kirib qolib ketishgan. O'qishga kirib shu o'z yo'nalishini bo'yicha ishini boshqasini topib shu yerda joylashgan. Va oxiri men 2000 yilda shu Toshkentga kelganman. Shu bo'yi qolib ketganman. Qolib ketdi deganda bu paytda 2010 yilgacha Toshkentda ham yashaganman, Bozor qo'rg'onda ham yashaganman. Kelib ketib bu yoqda. Degan va 2010 yil iyun voqeasidan keyin uyga, ya'ni Janubiy Qirg'izistonga umuman borganim yo'q. Chunki o'sha 2010 yil iyun voqeasida dadamni qamagandan keyin militsiya xodimlari ayolini, qizini, boshqasini olib kelinglar, shu aybni tan olish uchun shulardan foydalanamiz deb qidirishgan. Shundan keyin bizni uyga bormasligimiz dadam qattiq tayyorlab bizga hech qachon kelmanglar deb aytgan. O'zini ko'rgani faqat borardik Bishkekka, koloniyaga. Oxirgi marta shu oldingi yili, bir yil oldin 2019 yili ikkita kichkina o'g'lim bilan bordik, kirdik va faqat oyna ortidan gaplashdik. Kichkina o'g'lim shu 1.5 yosh atrofida edi. Birinchi marta ko'rishi
quchoqlagisi keldi, bir birini o'pgisi keldi. Endi telefonda har kuni rasmlarni ko'rsatardik, boshqa qilardik. Shundan erkalagisi keldi, dadam jahli chiqib oynani tepdi. Tepgandan keyin ikkita konvoy olib chiqib ketdi. Sinmadi oyna, baqir chaqir bo'ldi. Keyin panjara oldidan gaplashishga ruxsat berdi işte. Dadam cho'kkalab o'tirib nevaralar bilan o'sha paytda gaplashdi. Oxirgi marta ko'rganimiz o'sha bo'lgan. Vasiyati endi mubodo agar o'limim haqida xabar topsanglar, men o'lmagan bo'laman, meni o'ldirishgan bo'ladi. Shunda o'ligimni ham shu nohaq davlatni tashlab ketmanglar, olib chiqib ketinglar. O'ligim ham bu davlatdan hazar qiladi deb gapirgan. Asosiy oxirgi vasiyati shu bo'lgan. Shundan harakat qildik. Ruxsat berishini, elchixonani qabul qilishini O'zbekistonni ko'p tarafdan aytamiz. Ruxsat berishdi, olib kelib joyiga qo'ydik. Sherzod Azimjon akani ish faoliyatidan tashqari, ya'ni insoniylik xususiyatlari, insoniylik fe'l-atvorlari to'g'risida ham gapirib bersangiz, ya'ni Azimjon aka tabiatan qanday inson edi? Endi mehribon edi. Biz o'g'illariga yoshlik paytidan oladigan bo'lsak, qaytib keladi, hazil huzur qiladi, kulishardi. Qaytib keladi, endi o'g'il bola bo'lganda qattiq turardi. To'g'ri tarbiyalash uchun. Lekin hech eslolmayman, unaqa boshqalarga o'xshab arzimagan narsaga so'kib, boshqa qilib, yomon so'zlar bilan so'kib ishlatishi. Unaqa umuman eshitmaganman, chunki dadam ko'p kitob o'qigan. Shunaqa nasihat bilan gapirardi. Juda ham ta'sirli qilib gapirardi. Oddiy gapirganda nimadir xato ish qilib qo'ysak, boshqalarga o'xshab yomon so'zlar bilan so'kib, oilada umuman ishlatilmagan, bizni oilamizda to'g'ri kuchli so'zlar bilan ko'p kitob o'qigan uchun shunaqasiga